Yangi JAC M4 mashinasini olib qo'yganmiz. Bu mashina ham rosa trend bo'lib ketdi. Hop, bu mashinamizga полный Evo korpulilarni qilib berganmiz. Mana shu o'rtalari, mana yon qanotlari, oldilari, дальше bagajlargacha ham qilib yubordik. Bagajlargacha ham bo'lgan. Hop, akamiz Evocorni qorasini tanladilar. Qoraga qora kant tanladilar. Okalar, sizlar buni kantini ham, ustidagi materiallar rangini ham любой ni tanlasanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Akamizga полный o'rtalari сиденье telar bilan bo'lib ketgan. Bilasizlar, bizda чехол xizmati ham bor. Lekin akamizga чехол hozircha qildirmayman dedilar. А так olib kelsanglar, любой mashinaga чехол qilib beramiz. И Evocore ham xuddi shunaqa, любой mashinaga qilib beramiz. Rangini ham farqi yo'q. Xudo xohlasa kelsanglar, chiroyli qilib beramiz. Bunaqa xizmatlar faqat avtoateleda.